Yo'lda transportlar va yo'lovchilarning harakatini tartibga solish maqsadida qator yangiliklar amalga oshirilyapti. Masalan, Toshkent shahri ichki ishlar bosh boshqarmasi xabariga ko'ra, endi Toshkent shahri va viloyatlarida piyodalar o'tish joyi oq sariq rangga bo'yaladi. Oq sariq rangga bo'yalishning asosiy maqsadi buni haydovchilar yaxshi biladi. Piyodalar o'tish yo'lagi yanada yorqinroq ko'rinishga keladi, ajralib turadi va yo'l transport hodisalarining oldini oladi. Mana shu belgilarga bo'ysunmaganlar esa o'z vaqtida jazolanishi shubhasiz. Va navbatdagi lavhada ham ana shunday kishilar taqdiri haqida so'z boradi. Biroz avval Marg'ilon Yozyovon yo'lida harakatlanayotgan Damas va Gentra'ning holati ayni damda anchagina achinarli ahvolga tushib qolgan. U hammayli kuya. Har ikki mashinaning ichida bo'lgan odamlarga nima bo'ldi ekan? Tezlikni me'yordan oshirish, yo'l harakati qoidalarini buzish oqibati mana nimalarga olib kelmoqda? Yozyovon ko'chalarida hech narsadan qo'rqmay bemalolgina harakatlanayotgan davlat raqami 50T 721HA bo'lgan yuk mashinasining haydovchisi mashinaga keragidan ortiq yuk yuklagani yetmagandek, rul boshqaruvchisining yon o'rindig'iga bir emas, ikki emas, naq 5 nafar odamni sig'dirib olganiga nima deysiz? Uning ustiga yo'lovchilardan biri yoshgina bolakay. Profilaktik ishlar davomida davlat raqami 40S 728KA bo'lgan Nexia haydovchisi to'xtatib tekshirilganda, hujjatlarda kamchilik borligi aniqlandi. Rul boshqaruvchisining tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqargani yetmagandek, o'z xizmat vazifasini bajarayotgan inspektorga xalal bermoqda. Birmatta yozmay qo'yaring, komandir. Birmatta yozmay qo'yaring. Qo'lingizni oling. Birmatta yozmay qo'yaring. Uzr endagi, kechirasiz. Olib yurishingiz kerak, men yo'q. Xo'p, olib yuraman deb. Mana birmatta kechiring. Kechirishni bilasizmi? Yo'q, yo'q. Hujjatlaringizni to'g'ri qilib oling, kim sizga gapiradi? Yo'q, hujjatlarim to'g'ri, tushundingizmi? Qani to'g'riligi? Nimasidan to'g'ri? Qani gazashdingiz? Yo'q, uyda qolib ketgan. Nima deysiz? Uyda qolib ketgan. Olib yurishingiz kerak. Olib yurmayman. Nima uchun olib yurishdi? Yozdingizmi? Xo'p, majburiyatsiz bajaring. Nima bajaraman? Chiqing, chiqing, yonga chiqib o'tiring. Chiqmayman, nima chiqaraman? Chiqing. Yozdingizmi? O'zingiz chiqmasangiz, operator orqali olib ketishga majbur bo'lamiz. Hurmatlarda o'zingiz chiqing. Siz xarlashasizmi? Yo'q, nima xarlashasiz? Yozdingizki, yozmaganingizda boshqa gap. Yozib olib kirdilar. Hamma hujjatingizni qaytarib berdim, to'g'rimi? Avlonbek. Ha, rol boshqarishni bilgan bilan qonun qoidalarini bilmaslik mana haydovchilarni qanday hollarga olib kelmoqda. Qarshilik qilishdan foyda yo'q, hurmatli haydovchi. Nexia baribir jarima maydonida vaqtincha saqlanadi.